Tez gapir. Çünkü qiladigan ishlarim juda ham ko'p. Qaynotam bilan nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Lekin bir narsani aniq bilaman. Qizingizning to'yi o'tishi bilan sizga hujum boshlashiga aniq. Kimdir tinchimni buzsa, o'zini tinchini buzaman. Avval menga qara. Keyin o'zingga qara. Meni erim ertangdan ajrashadi. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. U xotini Shirin bilan ajrashmoqchi edi. O'sha xotini Shirin hammasini rasvo qildi. Arslon aka hech narsa sezgani yo'q. Yaxshi, shu tarzda davom etgan. Aslida uyga chekirgan ekansan, vaziyatdan foydalanishing kerak edi. Imkon boricha foydalanishga harakat qildim, bo'lmadi. O'zim senga hammasini o'rgataman. Nima qilish kerakligini o'rgataman.